To'xtangizlar, o'zimizga ham kerak. Ketamiz. Ya nima tuvalash, nima janjal? Mana ovsinlari oxiri qolgan qozon bilan yarim baklashga moyga chapitmoqchi. Ovsin, siz kenja o'g'ilga kelin bo'lgansiz-ku. Mana sizga uy qolyapti-ku. Ha, bu uyni remont qilguncha yangi uy sotib olish arzonroq tushadi-ku. E, bu yangalar ham toza dasmol bo'lar ekanda. Yaxshi ham uyda baloni yo'q ekan. Bo'lmasa uyni ham sudrab ketekansizlar. Akam, uni parnikka ozgina qarashivaring. Sen uyda qoldingmi? Parnik seniki. Kerak bo'lsa o'zing qil. Mani xotinim urishadi. Ekin ekish vaqti parnik meniki. Hosil teradigan payt otamdan qolgan parnik deb satilchani ko'tarib yildan beri kiyib olasiz. Ha, mayli, yaxshi o'tiringlar. Charchamangizlar. O, mana ayam tug'ilgan kunini ham o'tkazib oldik, ha? Bir xirmon idish tovoqlar bor. Endi shuni birgalashib yuvib olamiz, ovsinlar. Voy, срочно uyga bormasam, tovuqlarim agarat payxon qilib tashiydi. Voy, sho'rim, men ham shoshyapman. Uyga borib sigirlarni sog'ishim kerak. E, yeb icharga vaqti bor. Qolgan payt shashadi. E, non bilan termizni ham qo'parib ketdimi? Ovsin, qaynonamizni darsiga ozgina yordam qilib. Voy, aytsam ishonmaysiz, umuman sharoitimiz yo'q. Kecha mana даже donga pulimiz yo'qligidan shashlik to'sini yedik. Yanga, qarzlaringizni bersalaringiz, qaynonamizga dori olmoqchi edik. Voy, u qarz emas, nevaralarga yordam puli edi. Bizlar qaynonamga pul bersak, qarz bo'ladi. Qaynonam bizlarga bersa, nevaralarga yordam puli bo'ladi. Ikkinchi o'g'ilga tegmay men o'lay. Aya, pensiyangiz chiqibdi. Muncha yaxshi, ozgina bo'lsa ham qarzlarimizni berib olayotganmiz-da, ha? Voy, yarmini menga bering, meni ham bolalarim katta-ku. Voy, qolgan yarmini menga bering, meni ham erim dayasi-ku. E, uyda ish bo'lsa yo tashvish bo'lsa, sizlar chiqib ketgansizlar. Pensiya desa darrov ayam eslangga tushib qoladi. O'roqda yo'q, mashaqda yo'q, xirmonda hozir deb shuni aytsa kerak. E, Aytdim-ku, ikkinchi o'g'ilga tekkani sho'ri bor ekan deb. Sizlarda ham shunaqami? I love it. I love it.